Mana shu joydan o'tilib ravzaga borib, ravzada namoz o'qidik. Hali aytib o'tganimdek, endi u yerdagi holat borganlar bilasiz, juda ham boshqacha bo'lib ketasiz, ravzada turibsiz, jannat bir jannatni bir parchasi bir bog'da turgandek, chunki Rasululloh shunday dedilar, riyodul janna dedilar, ravdatul minal janna, jannatdan bir bog' dedilar. Shu joyda namoz o'qildi. Odam bunaqa joyda har qanday odam o'zi bilan o'zi bo'lishni boshlaydi. Men yonlarda o'tirdim. Prezidentimizdan iltimos qildimki, bu yerda duo qabul bo'ladigan joy. Shuning uchun bu yerda bir duo qilish kerak. Duo qiling dedi. Duo qilib bering. Qo'llarini duoga ochdilar-da birinchi duolari Ya Rabbi. Duo qabul bo'ladigan joyda sendan yolvorib so'rayman, meni xalqimni tinch qilgin dedi. Jonajon vatanimni obod qilgin. Faqat xalqni so'rab duo qildilar. Keyin mana ikkinchi marta yana aytdi. Sekin gapirib beradi. O'zingiz uchun ham duo qiling dedi. O'zingiz uchun bir duo qiling desam, yana qo'lini ochdilar-da Allohim yurtimni yoshlarini ilmli qilgin, saodatli qilgin, baxtli qilgin. Yurtimda hiç notinchlik bo'lmasin. Üçüncü madde yana aytdim. Yana duo qildim. O'zingiz uchun duo qiling desam, yana üçüncü madde xalq duosini qildim, men to'g'risi yig'ladim. Chunki hamma o'zi bilan borib turgan paytda bu yerda unaqa joylarda azizlar hech kimni xo'ja ko'rsatmak bo'lmaydi. Bu haqiqatda yurakdan bo'ladigan joylar. Men keyin o'zlarining haqlariga duo qildim. U yerda namoz o'qigandan keyin juda ham kamdan kam bo'ladi, hammaga ham bo'lmaydi, borganlarga hujra-i saodatni ochib berdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni o'zlarini o'sha yashagan, hozir haqiqiy dafn qilingan hujralarini ostilar ochib berdilar. Oldin Fatima onamizning uylariga kirilarkan, Fatima onamiz uyidan keyin darchadan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uylariga o'tilarkan, shu yerda dafn qilingan matolar bilan o'rab qo'yilibdi. Aytolmayman endi bu yerdagi holat. Men uzr so'rayman, qasrdanib ketyapman. Uni ifoda qilolmayman-da, nima bo'ldi desangiz aytolmayman bu yerdagi. Rasulullohning oldida turishlikni tasavvur qiling. Shunda ham odam o'zingizni boshqara olmay qolasiz ekan. Rasululloh shunday yonlarda turibmiz. Rasululloh aytgan o'zlari, menga kelib salom bersang, aling olaman degan zotni oldida assalomu alaykum deb turibmiz. Shunday bir ajib bir holat bo'ldi. U yerdagi muhit kitobda yozilib, til bilan aytsa oladigan narsa emas. U yerdagi muhitda ayta olmaysiz, uni shunaqa shuur bo'lish kerak. Shunday holatda turib salom berdikda prezidentimizga ham aytdim, salom bering deb. Payg'ambarimiz oldilariga kelib, shu Rasulullohni qabrlarida shunday to'g'rilarda turib, assalomu alaykum ya Rasululloh dedilar. Salovat aytdi orqasidan. Ya Rasulullah, men sizga sizni ummatingiz bo'lgan O'zbekistondagi o'zbek xalqi mo'min musulmonlarning salomini olib keldim, qabul qiling dedilar. Chunki juda ko'pchilik salom aytib qo'ying deganini olgan ekanlar, xabarim qarang. Shu joyda turib butun o'zbek xalqining salomini qabul qiling ya Rasulullah dedilar. Keyin hammamiz jo'r bo'lib salovat aytdik. Abu Bakr Siddiqni haqlariga duo qildik. Va Hazrat Umarni keyin qibla tomonga o'girilgan holda qiblaga qarab duo qilinadi. Qiblaga qarab ana o'sha joyda qayta yurtimiz, xalqimiz, siz azizlarning haqqingizga duo qildi.